Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Dembele'ning PSG'da ketmon uchmayapti. Liga 1 granti PSG yozda Barcelona'dan Usman Dembele'ni 50 milyon euroga xarid qildi. 26 yoshli forward esa hozircha parijliklar rahbariyatining umidlarini oqlamayapti. Jamoa tarkibida hozircha 10 o'yinda ishtirok etgan Usman bor yo'g'i 2 golli uzatmani amalga oshirdi xolos. O'zini ko'rsatish uchun unda hali imkoniyat bor. Agar qishgacha vaziyat o'zgarmasa, PSG rahbariyati Dembele'ni sotib yuborishi mumkin. Eslatamiz, Usmonning amaldagi shartnomasi 2028-yilgacha tuzilgan. Transfer market uni 60 million euroga baholamoqda. Real Madrid rahbariyati Carlo Ancelotti'ning tarkib tanlashidan norozi. Real Madrid rahbariyati klub bosh murabbiyi Carlo Ancelotti'ning o'yin uchun tarkib tanlashidan norozi deb xabar beradi Relovo. Manba bergan xabarga ko'ra, Ancelotti Ispaniya chempionatining 13 turdan o'rin olgan Sevilla bilan o'yinda Luka Modrich va Toni Krosdan foydalanganidan norozi. Rahbariyat klub faxriylari o'z o'rnini yangi iste'dodlar, Chuameni, Kamavinga va Valverdega bo'shatishlari kerak deb hisoblamoqda. Ispaniya chempionatining 10 turdan keyin Real 25 ochko bilan turnir jadvalida peshqadamlik qilmoqda. Ispaniya chempionatining navbatdagi turida Real Barcelona bilan o'ynaydi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real Brahimga narx belgiladi. Madridning Real klubi yarim himoyasi Brahim Dias mavsum yakunlangandan keyin sotib yuborilishi mumkin. 24 yoshli futbolchi Milanda 2 yillik ijara muddatidan keyin Los Blancosga qaytdi, biroq jamoaning asosiy tarkibiga kira olmadi. Sport xabariga ko'ra, agar vaziyat keskin o'zgarmasa, Real kelasi yozda Diasni 20 million yevroga sotishga tayyor. Avvalroq futbolchiga Angliya Premier Ligasi klublari qiziqish bildirayotgan edi. Brahim Dias ushbu mavsumda bor yo'g'i 117 daqiqa o'ynadi va faqat bir marta asosiy tarkibdan joy oldi. Ispaniyalik futbolchining shartnomasi 2027-yilning o'rtalariga qadar mo'jallangan. Lewandowski Realga qarshi o'yin oldidan tiklanish uchun ulgurishi mumkin. Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski jarohatidan tiklanishda davom etmoqda. 35 yoshli futbolchi Portuga qarshi o'yinda jarohat olgandi. Bo'lakning navbatdagi El Clasico'da ishtirok etishi jiddiy shubha ostida edi. Ammo haftadan yulduz forward Real bilan o'yinda maydonga tushishni kutmoqda. Jurnalistlarning so'zlariga ko'ra, Lewandowski qo'shimcha tekshiruvlardan o'tgan va bu tiklanish jarayonida reja bo'yicha ketayotganini ko'rsatgan. La Liga'ning so'nggi to'purari haqiqatan ham hafta oxirigacha formaga kirishi mumkin. Barcelona Real uchrashuvi 28-oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Barcelona Joao Kanseloni o'zida saqlab qolmoqchi. Portugaliyalik himoyachi yozgi transferlar oynasida Manchester City'dan ijara asosida ko'karonliklarga o'tdi. Diario Sport xabariga ko'ra, Kataloniya klubi Kanseloni o'zida saqlab qolmoqchi va bu haqda o'zining agenti Jorge Mendesga xabar bergan. Hech qanday shoshqaloqlik yo'q, lekin Barsa bu muammo qanchalik tez hal etilsa, shuncha yaxshi ekanini tushunadi. Chunki mavsum oxirida Joao'ga boshqa klublardan takliflar bo'ladi. Asosiy muammo o'yinchilarni baholash. Manchester City bu transfer uchun 50 million yevro olmoqchi va yangi ijara variantini istisno qilmoqda. Barsa 25 million yevro va bonuslar berishga tayyor. Manchester United Erik ten Hag o'rniga murabbiy topdi. Britaniyalik milliarder Jim Ratcliffe Manchester United'ning 25% aksiyalarini sotib olayotgani xabar qilingan edi. Klub xo'jayinlaridan biriga aylanadigan Ratcliffe hozirgi bosh murabbiy Erik ten Hag bilan xayrlashishi mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda, yangi xo'jayin jamoani Graham Potterga topshirmoqchi. Bu mutaxassis Brighton va Chelsea'da ishlagan edi. The Sun nashrining yozishicha, Ratcliffe'ning Davis Brailford degan yangi do'sti bor. U Nitsaga egalik qiluvchi fondning sport direktori hisoblanadi. Yangi xo'jayinga Graham Potterni olib kelishni aynan u tavsiya qilyapti.
Manchester City bir futbolchiga chiqish eshigini ochdi. Manchester City rahbariyati jamoa yarim himoyasi Calvin Phillipsning yanvarda klubni tark etishiga qarshilik qilmaydi. Bu haqda Daily Star nashri xabar berdi. Avvalroq 27 yoshli futbolchiga Juventus jiddiy qiziqish bildirayotgani haqida ma'lumotlar tarqatilgan edi. Turin klubi mahoratli o'yinchini mavsum oxiriga qadar ijaraga olmoqchi. Calvin Phillips Manchester City'ga o'tgan yozda Leeds'dan ko'chib o'tgan edi. O shaharliklar safida shu kunga qadar 26 ta uchrashuvda qatnashib, o'zini ko'rsata olgani yo'q. O'yin amaliyotsiz qolib ketayotgan futbolchi muhitni o'zgartirishga qaror qilgan. Transfer Market portali Angliya terma jamoasi o'yinchisini 28 million yevroga baholamoqda. Real yanvarda katta transferni amalga oshiradi. Real qishki transferlar vaqtida Bavariya himoyasi Alfonso Davisni Madridga olib keladigan bo'ldi. Tudo Fisharsiz nashrining ma'lum qilishicha qirollik klubi yanvarda Mekin Super klubiga futbolchi bo'yicha rasmiy taklif jo'natadi. Ayni paytda Madridliklar Kanadadagi himoyachi uchun 40 million yevro taklif qilishni bildirgan. Bavariya esa transferni 50 million yevroga baholamoqda. 22 yoshli Davisning Bundesliga chempioni bilan hamkorlik shartnomasi 2025-yilning yozgacha tuzilgan. Messi Benzema'ning oltin top haqida gapirdi. O'tgan yili oltin topni hozirda Al-Ittihod safida top tepayotgan hujumchi Karim Benzema qo'lga kiritgandi. Inter Miami hujumchisi Lionel Messi bu borada fikr bildirdi. Benzema haqiqatan ham ajoyib mavsum o'tkazdi va butun faoliyati davomida bunga loyiq. U ajoyib futbolchi. Bu mukofot uning uchun ham futbolchi uchun ham muhim deydi Messi 2022-yilga oltin top haqidagi hujjatli filmda. Aytish joizki, Lionel Messi 2023-yilda oltin topni qo'lga kiritish ehtimolidan xoli emas. Bu haqidagi ma'lumotlar allaqachon matbuotga sizib chiqqan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklari shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.